Assalomu alaykum. YouTube kanalida Farg'onali bog'bon, Quvali bog'bon kanalini kuzatib boruvchi obunachilarimiz, 18 yanvar 2025 yilda biz videolarimizni davom etkazyapmiz. Bu mevalarimizni biz холодильник ka qo'yib qo'yganmiz. Холодильник ka qo'yishimizdan maqsad, ba'zi bir odamlar navni bilmaydi. Keladi, ko'chatdan so'raydi. Videolarni tashlaymiz, videolarda ham yaxshi bo'lmaydi. O'sha mevalarni shuni qo'liga berib, mana shu mevadan bizni ko'chati bor deb bersak, keyin ko'z o'ngiga kelib olib ketishyapti. O'z sabablar холодильник larga qo'yganmiz. Andijon shaftoli erta pishadi. Lyuzela, do'stlar, ko'p turibsizlar. 45 ming sotildi 1 kilosi bil. Bu keyin Big Ben shaftoli erta pishadi. Bir ikki xil nav bor, yangi navlari mana shu original Big Ben bo'ladi, do'stlar. Mana tim qora bo'ladi mana. Original Big Ben. O'shandan farqlab olsalar ham bo'ladi. Original Big Benni uchi bo'lmaydi. Do'stlar, mana bu Zodiak shaftoli bo'ladi mana. Zodiak erta pishanlarning ichida mana qora ham bo'lmaydi, qizil ham bo'lmaydi. O'rta hol bo'ladi, ammo rangi rosa chiroyli. Bu Samanta. Mana usi Ufa 3, do'stlar, mana tepa tomoni bunaqa kulcha bo'ladi, Ufa. Andijon shaftoli Ufa. Do'stlar, bizda juda ko'p yangi navlar bor. Gilosda, o'rikda, shaftolda, xudo xohlasa kuzatishda davom etsalaring, tashlab boramiz. Borsalino degan o'rigimiz. Dunyodagi eng birinchi pishgan o'riklardan biri bu Borsalino bo'ladi. Ispaniya seleksiyasida yaralgan, do'stlar. Ko'p do'stlar, O'zbekistonning yangi yillardan bittasi bu o'rik. Mana bu giloslarimiz bo'ladi. Nimba degan navimiz. Калибровка si 32 plus, do'stlar. Yirik. Mana bu gilosimiz, mana ko'p do'stlar, Sweet Lawrence bo'ladi, do'stlar. Sweet Lawrence. Калибровка si yirik. Bu giloslarimiz ham, mana bu gilosimiz SBC 342 32 gacha chiqdi O'zbekiston sharoitida. Buni chaynatuvchisi Skina, qisman o'zini chaynaydi, do'stlar. Mollarimiz Skina bo'ladi, do'stlar. Skina gilosi bu 28 gacha chiqdi bizda. 30 ni ko'rganimiz yo'q, lekin hamma mevalarni xudo xohlasa bizda ko'chati bor, kelaverasizlar. Xudo xohlasa yo'qlarni заказ qilsalaring, заказ ga tayyorlab beramiz. Farg'onali bog'bonni kuzatishda davom etamiz. Videolarga bittadan layk bosamiz. Xudo xohlasa tanishlarga jo'natamiz. Meva kerak bo'lsa, ko'rmoqchi bo'lsalaring kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar.